Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Agarda ovozim eshitilayotgan bo'lsa, plus qo'yib qo'ysalaringiz yaxshi bo'lardi. Ya'ni ovozim chiqayotganini bilar edim. Ovozim eshitilyapti-ya? Plus qo'yib yuboringlar, iltimos. Rahmat. Ovozim eshitilyapti ekan. Unda yana bir bor yangi qo'shilganlarga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ishlaringiz, o'qishlaringiz hammasi yaxshimi? Hop, unda boshladik darsimizni. Birinchi navbatda vazifalar mavzusiga ozroq to'xtalamiz. Ya'ni aynan bu vazifalarni ko'pchilikda muammo bo'lyapti ekan. Demak, muammo bo'layotgan bo'lsa, shu narsani, ya'ni 3ta mana shu vazifani qilib ko'rsatmoqchiman, qanday qilinadi, ya'ni bir ko'rsatib o'tmoqchiman. Tak, boshladik unda. Birinchi savolimiz, ya'ni 2ta son kiritish kerak. Hop. 2-chi sonimiz 1-chi sondan katta bo'lishi kerak. Keyin A dan B gacha bo'lgan barcha butun sonlarni ko'paytmasini chiqaruvchi programma tuzilishi kerak ekan. Bu narsani menimcha o'tgan darsda yig'indisini qo'ygandik. 1dan 9 gacha bo'lgan sonlar deb misol tariqasida ko'rsatib o'tib ketgan edim. Tak, birinchi navbatda nima qilamiz? Qanaqadir bir A son yaratamiz va bu songa biz inputdan integer bo'lsin, input kiritamiz. Kiritayotgan sonimiz integer. Bu yerga qanaqadir birinchi sonni kiriting. Birinchi sonni kiriting deymiz. Mana. Ikkinchisi. Ikkinchi o'zgaruvchi. Ikkinchi son, ya'ni o'zgaruvchi debman. Ikkinchi sonni kiriting deb so'raymiz. Ikkala sonni ham kiritganimizdan keyin biz tekshirishimiz kerak, ya'ni biz qanaqadir bir ikkita sonimiz ham 0 dan kattaligi, ya'ni katta son kiriting degan ma'noda. Ya'ni bu yerda shart berilgan boshida kiritilgan son mana bu ko'rinishda bo'lishini so'ragan edik. Hop, if deymiz, agar A B dan, ya'ni B dan katta bo'lish kerak. Ikkalasi ham birga, ya'ni masalan and ikkalasi ham ishlash kerak. Ya'ni a'yimiz esa bu holatda kelinglar bo'pti. Bizga faqat mana shu narsani qo'yaylik, bo'ldi. Mana shu holatda bizga print chiqarib bersin. Qanaqadir bir iltimos. A birinchi sonimiz, birinchi sonimiz, ikkinchi sondan katta bo'lsin. Hop, bu narsani ko'ramiz endi. Natijamiz просто так ko'rsak ham bo'ladi, ya'ni aniq bu narsa ishlaydi. Bundan, ya'ni A sonimiz bu holatdan o'tgan bo'lsa, kelinglar shu narsani else if dan, else if yoki else deb ketamiz. Else da endi biz masalamizni mohiyatini davom ettiramiz. A dan B gacha bo'lgan barcha butun sonlarni ko'paytmasini chiqaruvchi programma tuzilishi kerak ekan bo'ladi. Tak, nima qilamiz unda? Boshida bitta qanaqadir bir s barobar 0 ga emas, 1 ga tenglab qo'yamiz. Biron bir s yoki c farqi yo'q. Kiritib qo'ydik. Bunda biz o'tdik for. For ga x o'zgaruvchiga range chaqiramiz. Range metodini va bu yerda a dan
Esinglerde bo'lsa, qanaqadir bu yerga son yozadigan bo'lsak, ya'ni raqam yozadigan bo'lsak, masalan, 1 dan 5 gacha desek, 1 dan 4 gacha bo'ladi. Ya'ni 5 kirmas edi, shuning uchun kirgizib qo'yishimiz uchun 1 plus 1 deb yozib qo'yamiz. Endi mana shu holat, ya'ni loopimiz aylanadi, ya'ni a dan to biz 1-chi sondan 2-chi songacha aylanyapti. Natijamiz esa masalan A ga 1 kirdik, B ga masalan 10 kirdik. 1 dan 10 gacha 1, 2, 3, 4, x ga o'zgaruvchi, ya'ni x o'zgaruvchiga natija qo'yilib boraveradi. Demak, biz nima qilamiz? S barobar S ko'paytirilgan x bo'ldi. Va shu holatda biz natijani chiqarishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni printga mana bu S ni printga mana bu C ni chiqaramiz. Bo'ldi, natija mana run qilamiz. Run qilganimizda birinchi sonni kiriting. Kelinglar, hozircha 1 dan 3 qilaylik. 1, ikkinchi sonimiz 3. Mana 1, ya'ni 1 ko'paytirilgan 2 2, 2 ko'paytirilgan 3 6. Demak, biz natija oldik. Mayli, endi ana qilamiz. Clear qilib. Birinchi sonimiz 4, ikkinchi sonimiz 2 qilsak, iltimos birinchi sonimiz ikkinchi sondan katta bo'lsin degan natija beryapti. Mana bu bizning birinchi masalamizni yechimi bo'ladi. Bu ga tushunarli, menimcha qilganlar ham bor, qilmaganlar ham bor. Ha, tushunarli bo'ldi. Endi ikkinchi masalaga o'tamiz. Ikkinchi masalani men uni o'chirib yubordimmi, deyman. Ikkinchi masalamiz. Hop, A dan B gacha son kiritishimiz kerak ekan. Kiritgan sonimiz mana shu oraliqda bo'lish kerak ekan. Demak, bu yog'i tepa bilan bir xil. Endi ya'ni for dan keyingi holat bizga kerak. A va B sonlar orasidagi barcha butun sonlarni chiqaruvchi programma tuzilgan. Ya'ni qanaqa? Masalan, 1 dan 5 gacha biz tanladik. 1 dan 5 gacha. Birinchisimiz, ya'ni birimizda bir marta, 2 mi? 2 ga kelgan vaqti 2 dan 2 marta chiqish kerak. 3 dan 3 marta chiqish kerak, 4 dan 4 marta, 5 dan 5 marta, 6 dan 6 marta. Shu ketishda davom etish kerak. Demak, biz nima qilishamiz? Bunda bu joyda loopni ichida, ya'ni forni ichida for qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ko'pchilik mana shu misolni qila olmagan ekan, chalkashgan ekan, kimlardir ancha urinib ko'rgan ekan. Demak, buni natijasi qanaqa bo'ladi? Bizga mana bu yergacha hammasi bir xil, faqatgina mana bu yerni o'chirib tashlaymiz desam ham bo'ladi-yu. Kelinglar, mana bu yerda tursin. Mana o'chirdik. Tasavvur qiling, bu yergacha biz 1 2 3 mana print qilib x ta chiqaradigan bo'lsak, 1 2 3 chiqarib olamiz, ya'ni mana print qilib print qilib x ni qo'yadigan bo'lsam, mana 1 9 1 dan 9 gacha prosta tak hammasi o'zi chiqyapti. Bu tushunarli, hammasi o'zi chiqyapti. Demak, biz shunaqa qilishimiz kerakki, hammasi qak nima deydi? 1 dan 1 ta, 2 dan 2 ta, 3 dan 3 ta, 4 ta, 5 ta, shunaqa. 5 dan 5 ta bo'lib chiqadigan bo'lish kerak. Birinchi, biz bitta qonuniyatni bilib olaylik. Mana bu yerga, mana bu yerga masalan A ni o'zi bo'ladigan bo'lsa, aga 5 yoki 6 keldi, 1 dan 6 gacha bo'lgan sonlarni chiqarib berar edi. X imizga qiymatni berardi. Demak, hozir bizga X imizda 1 2 mana bu yerda 1 dan 9 gacha deb yozsak, xullas 1 dan 9 1 dan 9 gacha kelyapti X da. Har loop aylanganda. Kelinglar, hozir men yozaman, ko'rsataman, keyin tushuntiray, o'shanda yaxshi bo'ladi. Bu yerda yana bitta loop ochamiz. Bu loopimizga qanaqadir bir D o'zgaruvchi in range x gacha. Okay, endi print qilib nimani chiqaramiz bo'ldi?
print qilib, hozir sizlar o'ylashlaringiz mumkin, mana bu D ni. Yo'q, D ni chiqarmaymiz. Hozir mayli, D ni chiqarsak nima bo'ladi? D pastda bir xil narsa, qaranglar. Print qilib D ni chiqarsak natijamiz nima bo'ladi? 1 dan 9 gacha 0 0 10 plus 1 2 3 4 5 yana 5 gacha bo'lgan narsa qanaqa bo'lyapti-da? Biz 1 dan anadik 0 01 012 0123 ko'ryapsizlar? 0 1 2 3 4 5 plus biz kutgan natija emas. Ya'ni bitta loop aylangan emas. Biz bu yerga x ni qo'ysak, biz kutgan natijani olamiz. 1 9. Mana biz kutgan natija. Qaranglar. 1 dan 1 ta, 2 dan 2 ta, 3 dan 3 ta, 4 dan 4 ta, 5 dan 5 ta. Hop. Run qilib clear qilib o'ramiz. Qayergadir nima ana bo'ldi. X. Hop, mana 1 qaytadan ko'rsataman. 1 9. Ko'ryapsizlar-a? Hop. Endi bu narsani sal tushuntirishga harakat qilaman. Mana bu yer hammaga tushunarli bo'lgan, else gacha bo'lgan narsa bu muammomiz. Faqat mana shu 4 ta, 3 tagina, 3 qator narsani tushuntirsam bo'ldi. Negadir hozir mishga ishlamay qoldi hozir. Ola, uzr, hozir mishkam besprovodnoy edi. Shunda hozir muammo bo'lyapti. Hozirroq endi jonli efir payti shunaqa muammolar bo'lib turadi. Ayb ko'p yurmaysizlar. 1 minut. Hop, mana bo'ldi. O'g'irlab oldim. Mana buni tushuntirishga harakat qilaman. Tak, nima bo'lyapti? Birinchi holatda keldi 1. Ya'ni x imiz 1, loopimiz bir marta aylanishi. Mana bu shift for, katta for aylandi. Hoppa.
Valla mikrofonu uçurup koygandım yani meşkemde momma bol yaptı. Var gapırganım benim çeştim yaptıyken. Meşkemde çota momma bol yaptı. Hazır. Valla. Baterikasıdan bu mu yaptı? Baterikasını almıştırıp koru yapman. Ovozim eshitilyapti manimcha. Общий mana bitta katta for, ya'ni ota for eng kattasi forni o'sha bir marta aylanadi, ya'ni bir chiqadi, ya'ni o'zi bir amiz birdanmi yozdiga 1dan 9 gacha x ga 1 keldi. X ning qiymati 1 bo'ldi. Bu bir marta aylanguncha mana bu ham x imiz 1 bo'lgani uchun bir marta aylanadi. Endi 2, 2 ga kelgan payti x'imiz 2 ni olgan vaqti shu joyda nima bo'ladi bolalar? X'imiz 2 ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Bu nima degani? Bu loop, ikkinchi loopimiz 2 marta, ya'ni 2 marta aylanadi. Demak, 2 marta 2 ni chiqarib beradi. Общий 3 ga kelgan vaqti nima bo'ladi? X'imiz 3 ni olgan vaqti ikkinchi loop aylanadi, ya'ni mana bu loop tugamasdan ikkinchi loop masab ketyapti mishga. Hozir shunaqa bo'ldi, hech bo'lmagan. Ana benimki doğrulab pol oldum degan umiddaman. Bundan ortiq bo'lmasa kerak. Hop, 3 ga kelgan vaqti, uzr, ming bor uzr. Meshkamda muammo bo'lib qoldi. Boya ham aytdim. Jonli efir paytida shunaqa muammo bo'lib qoldi. Endi kutmagandim. 3 ga kelgan vaqtimiz, ya'ni x'imiz 3 bo'lgan vaqti bu yerda range, ya'ni ikkinchi loopimiz 3. Bu degani 3 marta bu loop, bu bitta ya'ni uchinchisi aylanayotgan vaqti bu ichkaridagi 3 marta aylanadi. 3 marta aylanadi, 3 marta takrorlanadi. 3 marta takrorlanadi degan bu yerda x'imiz nima edi o'zi? 3. 3dan 3 marta. Xuddi shunday to'r ham xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni to'rga kelgan payti bu 4 marta aylanadi. 5 ga kelgan payti mana ichkaridagi 5 marta. 6 ga kelgan payti 6 marta aylanib beradi. Ana ishlamay qoldi-ku. Valla mishkam chota nima bo'lyapti shunday. Mana hozir chatda nima bo'lyapti ekan. Nima qilamiz bolla? Hop, efirni uzmasdan 5 minut kutib tura olasizlarmi yo efirni uzib turayman? Nima deysizlar? Iltimos yozib yuboringlar. Mishkamda menimcha bu ikkinchi yangi batareykada ham muammo bo'lyapti. Shunday 5 minut ichida pastga tushib mishka olib kelaman yoki materika bilan mishka yangi mishka olib kelib pasta sizni yonimizda bor mishka sotadigan shunga o'tib kelsam nima deysizlar? Hozir yana uzilib uzilib qoladigan bo'lsa mana o'zi yana uzilib qoldi. Besh minut kutib tura olasizlar-a bolalar? Aybga buyurmaysizlarmi? Men hozir kelaman unda.
Hop. Valla. Ben geldim. Dolla seni olmaması gerek. O zaman yaşlı işle yaptı mı? Bilus koyu bir borsalarız. Devam ettirer dedik. Hop devam ettiremez. Benimki ağzım yaxşı işle yaptı. Mamba bulması gerek. Üçüncü masalaga üçüncü vaxt getirdi. Doğru. Sal mamba yok. Lekin oddiy. Mana bu narsa qo'shilsa bo'ldi. Hop. Üçüncü masala. Tushunarli bo'ldi. Endi A va B butun musbat sonlar berilgan deyapti. Bu yerde ise A B'den katta bo'lish kerak. A uzunlikdagi kesmada B kesmadan nechta joylashtirish mumkin, ya'ni qo'shimcha programma tuzilsin. Ko'paytirish va bo'lish amallari ishlatilmasligi kerak ekan. Xo'p, bu nima demoqchi bo'ldi, qaranglar. O'zi masalani sal mantig'ini sal tushuntirishga harakat qilaman. Olaylik, mana bitta kesma. Bu uzunligi 20 ta. Endi ikkinchi, ya'ni 20 biz son kiritdik, birinchisini 20 lik 20 santimetr uzunlikdagi kesma deb yoki 20 metrmi, kilometrmi farqi yo'q. O'lchov birligida emas, asosan sonlar o'yini bo'lyaptim deb o'ylab qarasam. İkinci kiritgan sonimiz masalan 4 kiritdik. Olaylik 4. Mana 4 kiritdik. Hop, 4 kiritgan bo'lsak, mana shu 4 santimetrli kesmani mana bu 20 santimetr kesmada nechta joylashtirish mumkin? O'zi mantig'ini tushunib olsak, o'zi javobi kelib chiqadi. Demak, bundan joylashtirib ko'ramiz. Ortig'i bo'lmas kerak. Integer, ya'ni masalan, aniq va to'liq qoplash kerak. Masalan, bu 22 mi? Bu 20 ya, hozir bunda 5 ta joylanadi, to'g'rimi? Agarda bu 22 bo'lganda edi, bunda ham 4 ta deb hisoblardik. Qachonki 24 dan oshsa, ya'ni 25 bo'lsa, 5 ta 6 ta deganim, ya'ni 6 ta i shunaqa integerlar bilan ishlashimiz kerak bo'ladi. Tushunarli ya menimcha mantig'i? Bunu endi bu masalamizni bizga kerakli qismlari. Xuddi shunday A va B, mana buni teskari qilib qo'yamiz bu tarafga, ya'ni ya hozir. Naborot. Bu ham to'g'ri. Demak, mana shunaqa bo'lishiga birinchi iltimos, birinchi sonimiz ikkinchi sondan katta bo'lsin. Birinchi kiritgan sonimiz masalan 20, 30, 40. İkinci kiritadiganimiz qanaqa bo'ladi? Buni yechimi nima bo'ladi? Qaranglar. Endi bu yerda else da o'zi mana bu qolsa ham bo'ladi. A dan B gacha o'ynash kerak. Yok. Kiritgan sonimiz B bo'lsin. Ya'ni B'den A'dan A plus 1 gacha. Doğru. Ve mana bunimiz A'ca. Çünkü kıymet 3 marta. Yani mesela neşte ortada fark kılış gerek. A marta. Yani A'ca bo'lish gerek. Hop. Bu narsani qo'ydik. Qanaqadir endi mana bu S ni biz 0 qilamiz. Tipa endi 0 qilganimizdan keyin S plus barobar 1. 1 qo'shib boriladi. Shunda soni necha marta bo'lishi kelib chiqadi. Yo'q. Bu A,
Bunumuz B uzur B bo'ladi. Mana bo'ldi. Yine sonumuz C mana bu katta sonumuz bo'ldi. Mana rezultatni ko'ramiz. Hozir bitta clear qilib olsak ham bo'lar ekan. Hozir. Clear qildik. Endi run qilamiz. Birinchi kesmani eng kattasini yozishim kerak. Mana 20. İkincimiz 2 qo'ysam 10 ta bo'lish kerak, to'g'rimi? İltimos, birinchi sonimiz ikinci sondan katta bo'lsin. A B'dan katta o'zi. Qaytadan run. 22. Nima bu? Hozir. 2 20. Tushunarli. Bizda hozir muammo bor. Birinchi sonni kiritdik. 4x. Kiritganimizdan keyin s o'zi 0 ga teng. Else holatimizda x range b'dan a martadan yurishi kerak. Tak tak tak. Qaraylar. Bunday qilaylik. Qaytadan tipa for aylanish kerak. O'zi buni for bilan ishlatishimiz kerak edi. Mana for kelyapmiz. Necha marta aylanishi? To'r marta kak o'zi mana bunda ishlash kerak edi biz. Hop. Formuz ishlab ketmayapti. B A plus 1 e mana bu B. A hozir bu ishlab ketyapti-da bolalar, bu ishlab ketgandan keyin else ga chiqarib bermayapti. Bu ishlab ketganidan keyin bunga o'tishimiz kerak. Uzr. No, kak hayol ketdi, print chiqarganim yo'q bo'ldi. Men natijani o'zi chiqarishim kerak-ku, qaysidir natijani. O'zi qanaqadir borib kelib, ana bo'lganiga xalati bo'lib qoldim, shuning uchun. Hozir. B bo'ldi ishlaydi. Masalan, 20
Nima deyapti hozir? Else for a plus b. Yigirma ikki. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, o'nta chiqarib beryapti. Bu natijani chiqarib beryapti-da. Qo'shib qo'shib, ya'ni qo'shilgan qo'shilgan har doim chiqqan bo'lyapti. Demak, biz bitta mana bu yerga qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi. 10 natija, ya'ni shunda 10 marta joylash. Olaylik, mana 20 dan 3 qo'ysak ham 6 marta, ya'ni 2 marta lishni bo'lib qoladi-ku. Masalan, 6 x 3 18. 20 dan 18 esa 2, lekin joy qol 2 2 cm joy qolyapti. 2 cmlik joyga 3 sig'maydi, shuning uchun bu qo'yilib ketyapti. 3 mana shunaqa bo'ladi. Bolalar, bugungi o'zi mavzumizni o'zi davom etamiz. Bugungi darsimiz, mavzumiz birinchi navbatda biz bugun listlar haqida gaplashimiz kerak. Ya'ni list nima o'zi? Olaylik, har doim biz faqatgina mana name yoki masalan numberni hammasini bitta o'zgaruvchiga solardik-a, masalan har xil o'zgaruvchi number barobar 2, ha? Ketdim ham naqa qilib 2 3 4. Men nima degandim? O'zgaruvchilar operativni pamyatdan joy egallaydi. Ya'ni bir xil narsa sortirovka bo'ladigan listga joylab qo'ysak yaxshiroq bo'ladi. Bitta o'zgaruvchi deb turadi, lekin 4-5 ta narsa hozir bu yerdachi bitta raqam ham bitta o'zgaruvchi, ikkinchi raqam ham bitta o'zgaruvchi, shu. Shunaqa holatlar bo'lib turibdi. Demak, bu umuman olganda bizga bilinmaydigan darajada joy bilinmaydi, lekin iloji bo'lsa numberlar bo'ladigan bo'lsa maksimal darajada listlardan, ya'ni o'zi massiv deyiladi, listlardan ko'proq foydalanamiz. Masalan, nafaqat bitta. Masalan, name. Name, to'g'rimi? Name qilib turib, masalan, men Doston deyishim mumkin. Bu, ya'ni string bilan integerni ham bitta joyga, daje string, integer, float hammasini bitta o'zgaruvchiga solib qo'yishdi ham mumkini bor. Hozir bular ne ishda o'zgaruvchi yaratayversam, yaratayversam, shuncha o'zgaruvchi operativni pamyatdan joy egallaydim, deb o'ylab qarasa, sal sekinroq. O'zi umuman o'zgaruvchilar haqida gap ketgan vaqti, boshlagan paytimizda aytgandim, o'zgaruvchi operativni pamyatdan joy egallaydi. Demak, list qanday yoziladi? Oddiygina men dasturlash tillarini ro'yxatini yozmoqchiman. Programming language. Shu o'zgaruvchiga men bir nechta dasturlash tillarini joylab qo'ymoqchiman. Ya'ni listga olib, kak bu list bo'ldi. Mana. Aynan ushbu belgi ichiga bir nechta o'zgaruvchilarni, o'zgaruvchi demaylik, qiymatlarni solishimiz mumkin. Masalan, men hozir Python Java JavaScript bo'lishi mumkin. Nima bor yana masalan? PHP mi? PHP. Keyin nima bo'lishi mumkin? C++. Xo'p, mayli. Java deylik. Mana to'rtalasi. Endi qaranglar, men bu narsani print qilib chiqaradigan bo'lsam. Bizi natijamiz nima chiqadi? Mana. Ko'ryapsizlar, mana natijamiz. Hammasini birga chiqarib berdi, ro'yxatlar. Demak, bu nima ekan? List, buni o'ylab qarasak, ro'yxat deb o'zbekchasiga tarjima qilsak ham bo'ladi. Dasturlash tillarining ro'yxati mana. Da, mana bu yerga qo'yishim kerak ekan. Altizini bosmaymiz, bo'ldi. Demak, bu ro'yxat.
Faqatgina bu nima bo'lyapti? Stringlik, ya'ni string. Bu string. Hop, tushunarli. Slide ishlash mumkin faqatgina boya aytdim, matnlarni kirgizish emas, sonlarni ham kirgizsa bo'ladi. Masalan, num languages, ya'ni iloji bo'lsa, bular ingliz tilida ham, bizda o'zbek tilida ham bor. Ko'plik belgisiga ingliz tilida s qo'shimchasi yoki es, ingliz tilida agar o'zbek tilida biz nom qo'yadigan bo'lsak, lar qo'shsak yaxshiroq bo'ladi. Bunday o'ylab qarasa to'g'ri-da. To'rtta narsaga language bo'lmaydi, languages bo'ladi. Kak number bo'lsa, numbers bo'ladi. Agar o'zbekcha nom qo'ysalaringiz, lar qo'yib qo'ysalaringiz, sal to'g'riroq bo'ladi. Endi xato ko'rsatmaydi interpretator, lekin deb o'ylab qarasa, mantiqan, ya'ni sintaktik, sintaktik taraf, grammatik taraflama xato bo'lishi mumkin. Shuning uchun 40, masalan, 50 olaylik. 60 80. Har birini orasiga virgul qo'yishimiz kerak. Stringga biz bilamiz, o'zi stringni belgisini qo'yishimiz shart. Numberga shart emas, ya'ni integerga shart emas. Bu narsani hozir men mana bu s pastda numbers deb yozdim. Natijani ko'ramiz. Pastda natija clear qilib qaytadan natijani ko'rsatamiz. Mana bu string list, bu esa number list. Tushunarli bo'ldi. Bu nima uchun bu ishlatilishini daje bu yerga ko'p ma'lumotlar, ko'p ma'lumotlar qo'yilishi mumkin. Masalan, ba'zi anoga nima deydi? Ro'yxatdan o'tishda ismlar, familiyalar 100 ta odam o'tsa, hammasiga alohida bitta o'zgaruvchi bilan yozib qo'yish bo'lmaydi-ku. Bitta o'zgaruvchi yaratiladi, names deb turib bo'ldi. Hammasi ismlar ketadi. Family yoki phone mumkin-da, endi shunaqa qilib o'zgaruvchilar ro'yxatdan o'tgan payti mana shu listga saqlanadi. Bitta o'zgaruvchiga emas. Endi sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Hozir men qanday qilib aralashtirib qo'yishim mumkin? Keyinla shu narsani sonlar deb yozaman. Sonlar desam, nima deyish mumkin? Birinchi, ikki, uchinchi, mana va hokazo. Shunaqa davom ettirib ketsam ham bo'ladi. Ya'ni aralashtirib yozsam ham bo'ladi. Mana sonlarni aralashtirib yozdim. Endi bu narsani ham print qiladigan bo'lsak, ya'ni natijaga chiqaradigan bo'lsak, mana sonlar. Natijamiz mana bu ko'rinish. Ya'ni aralashtirib, mix qilib yozsak ham bo'ladi. Hop, list tushunarlimi? Savol bo'lsa yozib qo'ysalaringiz, savolga javob berib ketaman. Hop, davom ettiramiz. Savol yo'q ekan. Endi o'ylashlaringiz mumkin, faqatgina listni ichi nimadir bo'lish kerak ekan deb. Yo'q. Bo'shliq, ya'ni bo'sh listlar ham bo'lishi mumkin. Masalan, nima olishimiz mumkin? Kelinglar. Kasb. Kasb. Kasblar. Kasblarimizga masalan bo'sh bo'shliq qoldiramiz. Endi hozir mana shu kasblar deb yozilgan mana qaradigan bo'lsam, kasblar mana bo'shliq qolyapti. Uni keyin ichini to'ldirishimiz mumkin, lekin chaqirib qo'yishimiz kerak. O'zimizdan o'zimiz masalan qanaqadir listga o'tkazib bo'lmaydi. Chaqirib, uni ichiga hali xudo xolasa qanday qilib o'zimiz qo'shishimiz mumkin, o'zgartirishimiz mumkin. Bularni ko'rib chiqamiz, ya'ni qanday qilib qo'yishimiz mumkinligini. Tushunarli. Xo'p, davom etamiz. Endi sizlar savol tug'ilishi mumkin. Men deyishlaz mumkin. Aynan mana bunga yoki bunga murojaat qilib chaqirishim mumkinmi? Alohida qanaqadir bir imkoniyati bormi deyishlaz mumkin. Nimagadir
olishni. Kelinglar mana bu narsani men comment qilib qo'yaman. Davom etamiz. Mana bu yerdan programming language o'zgaruvchidan menga JavaScript kerak. Qanday olaman? Esinglarda bo'lsa, bizda string da ham indekslar bor-da. Esinglarda bo'lsa, masalan, oddigina men mana bu pastda bo'lib tursin, Doston degan ismimda indeks katlari bor. D0, ya'ni dasturlash tilida 1 dan emas, 0 dan boshlanadi. Biz bunday o'ylab qarasak, D1-da turibdi, 2-da, 3-da, 4, 5, 6. Lekin u 0 dan boshlaydi va oxirgisi 5 bo'ladi. Xuddi shunday arrayimiz, ya'ni listlarimizda ham xuddi shunaqa imkoniyati bor. Qanday? Shunaqa chaqirsa bo'ladi, masalan, nuqta qo'yib nuqta qo'ygandan keyin nuqta emas, uzr. Mana bu belgimiz bordi. Mana language'ni qaysi indeks kaldi, ya'ni qaysi kerak edi menga? Python'ni chiqarmoqchi bo'lsam 0. Mana bu narsani hozir men print qilaman. Mana. Endi natijani ko'raylik. Python kelib chiqdi. Ko'rasizlar, Python'ni men 0-chi indeks kaltidagini, mana 0-chi indeks kaltidagini mana oldim va chiqardim. Okey, sizlar o'ylashingiz mumkin. Bu hozir nima bo'lib chiqyapti? Ya'ni string, to'g'rimi? Type qanaqa ekan? Hozir type'ini bilamiz. Rezultatga chiqamiz. Demak, string ko'rinishda chiqarib beryapti. Hop, string ko'rinishda chiqarib beryapti ekan. Mana bu endi numberdagi qanaqa bo'ladi? Numbers ki. Bu integer. Ko'rasizlar, tamam, integerligini bilyapti. Endi men mana 40 ni 40.54 qilaylik. Endi rezultatga chiqsam, nima bo'lyapti? Float ga o'zgaryapti. Ma'lumot turimiz float ga o'zgardi. Hop, bizda yana bir narsa bor. Esingizda bo'lsa, stringda ishlagandik. Hozir oxirgi, masalan, men hozir 0 yozganman. O'z aslida 0, 1, 2, 3. 4 yozsam nima bo'ladi? Xato beradi. Ya'ni 4 yo'q, qarochi. Index out of range. Rangedan chiqib ketgan holatda. Minus 1 yozsam nima bo'ladi? Type'ni o'chirib qo'yishimiz kerak. Mana. Java chiqyapti. Java qayerda turdi oxirida? Xullas, mana bunaqa bo'ldi hozir. Bu 1 2 uzr 0 1 shuna 0 1 2 3. Agar minusdan hisoblasak, minus 1, minus 2, minus 3, 0 bu. Xullas 0 da. Minus 4. Hozir ko'rasizlar. Ko'rdingizmi? Python chiqarib beradi. Boshidagi minus 4. Ya'ni minusdan hisoblasak, bu tarafdan olib kelay, eng oxirini qilmoqchi bo'lsam, oxiri, ya'ni minus 1 ni qo'yib qo'ysam bo'ldi. Eng oxiridagi qiymatimiz kelib chiqadi. Hop, hop, hop. Endi savol. Mana shu narsani qanday qilib o'zgartirishim mumkin? Men shunday, biz chiqarishni men mana shu Python'ni yoki JavaScript'ni o'zgartirmoqchiman. Qanday qilib o'zgartiraman? Qaranglar. Xuddi shunday, mana biron bir tak. Men bunu ko'chirib, mana bu yerga minus 4 Python, daje 0 yozsak ham Python barobar nima edi? Bizda Python'da C++. O'zgartirdim. Print natijamiz. Python o'rniga nima qo'yib berdi? C++. Python o'rniga qo'yib beryapti avtomatik tarzda. Avtomatik tarzda mana mana bu 0 o'rniga uni qo'ydik.
Tak. Endi bu yog'i har xil narsa, masalan, 0-sini men qanaqadir language ga tenglasam bo'lmaydi. Bu bo'lmagan narsa. Tushunarli mana bu narsa. Endi raqamlarni ham xuddi shunday. Masalan, buni o'rniga men 4 qo'yishim mumkin, deyishlash mumkin. Run qilamiz. 4 JavaScript PHP Java bo'lib ketyapti. Menimcha bundan muammo yo'q. Hop, keyin bitta narsa bor-da, yana buni uzunligini line orqali bilsak bo'ladi. Indeksni hisoblamaydi bu. 4. Uzunligi 4 ta. Ya'ni o'zi 4 ta, qiymati 1, 2, 3, 4. Tushunarli? 4 ta bor. Endi davom etamiz. Bular ko'ryapsizlar, o'zgaryapti. Ya'ni o'zgaruvchi, to'g'rimi? Xohlagancha o'zgaryapti. Ya'ni nomi bu o'zi o'zgaruvchi bo'lgandan keyin, o'zgaruvchining ichiga solingandan keyin o'zgaryapti. Demak, o'zgaruvchi bo'lib o'zgartira oldik. Buni o'zgartirmaslik ham iloji bormi? Bu o'zgaruvchi listlar. O'zgarmaydigan listlar ham bor. Qaranglar. Ular qanaqa yoziladi? Tak. Bularni kommentga olib turaman. Xuddi shu narsani ko'chirib pastga qo'yaman. Qaranglar. Buni o'zgartirsa bo'ldi. Bu holatni esa endi qaranglar, biz mana programming language'ga qo'ydik, boya o'zgartirdik. Endi o'zgartirishni iloji bor. Language'ni tak. Birinchi indeksini barobar qilmoqchiman men. C++. Endi print qilib ko'ryapsizlar, bu o'zgarmaydi deyapti. Ya'ni buni turi table, ya'ni o'zgarmaydigan listlarni nomi table deb, ya'ni shunaqa nomlanadi. Umuman o'zgartirish iloji yo'q. O'zgarmaydi. Bu qanaqa holatlarda kerak bo'ladi deyishlaringiz mumkin. Shunaqa bo'ladi, o'zgarmaydigan qiymatlar bo'lish kerak. O'sha narsalarda o'zgartirib o'zgartirishimiz kerak bo'lmagan narsalar bor. Shuni o'zgartirma narsalarni shunaqa tablga solib qo'ysak bo'ladi. Faqatgina mana bu qavsni o'zgartir. Boyagi kvadrat qavs bilan yumaloq oddiy qavsni o'zgartirsak bo'ladi. Endi mumkin kimlardir savol tug'ilib qoldi. Hozir tug'ilgan ham bo'lishi mumkin. Bu narsani o'zgartirish umuman iloji yo'qmi deysiz mumkin. Bor iloji, ya'ni buni turini tabldan oddiy listga o'tkazib olishimiz mumkin. Listga o'tkazib, o'zgartirib yana qaytadan tablga o'tkazib qo'yishimiz mumkin. Bu narsani qanday qilamiz, bolalar? Kelinglar, programming languagesini barobar list, bu hozirgi listimiz. Listga nimani? Programming language. Endi qaranglar, mana bu yerda print. Tak, type. Mana endi mana bu yerda birinchi table edi, keyin listga o'zgartirdik. Ko'ryapsizlar-a? Mana bu holatda tableda turdi, natijani ko'rdik, table dedi. Mana bu yerda listga o'zgartirdik, natijada list bo'ldi. Endi boyagi ishimizni qiladigan bo'lsak, bemalol o'zgaradi. Ya'ni listga o'tkazdik, mana bu yerdagi amallar 0-chi indeks, 2-chi indeks, 3-chi indeksni bemalol o'zgartirishimiz mumkin ekan, bolalar. Tushunarli? Hop, davom ettiramiz, bolalar. Davom ettiradigan bo'lsak, bizda har bir mana bu indeksimizni mana buni chiqarib tashlab, mayli shunday tura qolsin, baribir biz listga o'zgartirib oldik-ku. Print qilamiz.
programming language ni bizga string, ya'ni любой bittasi 0-chisi. Demak, bu o'zin mana bu 0 qo'yildi degani bittasi boya type of qilib ko'rdik, bu string. Stringdagi barcha amallarni bajarib ko'rsak bo'ladi, bo'ldi. Qanday qilib? Upper case bordi, lower case bordi, to'g'rimi? Hozir men shu narsani mana bu JavaScript olaylik, mana bosh harfni J bilan S katta harfda turibdi ekan, shuni birga o'tkazib lower qilamiz. Natijada JavaScript bo'ldi. Eng qiziq tomoni biz mana shu narsani mana bunday qilib bu programming language mana bunisini barobar bunga o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni o'zgartirib qo'ydik-da. Katta harfda yozilgandi. Masalan, natijaga men faqatgina endi programming language ni chiqar desam, natijaga JavaScriptimiz kichkina harfda bo'lib qoldi. Hop, tushunarli bo'lgan bo'lsa, ha, keyin bo'lsa sizlar o'ylamanglar, mana bu faqatgina 1 2 3 ni chiqarishimiz mumkin deb. Faqatgina 1 2 3 ni chiqarib chiqarish emas. Masalan, mana bunday qilsak ham bo'ladi. Ayb chiqmay tursin. Tak, print qilib turib, qaysi bir xohlagan nomimizni chiqarishimiz mumkin. Eslaringizda bo'lsa, 0 dan nechta? 0 1 2 gacha deylik. 2 gacha chiqsin. Python JavaScript. Faqat bu yerda endi nima bo'lyapti, bolalar? Ikkinchi, ya'ni nima desam bo'ladi? Ikkinchi list ochilyapti-da, o'shaning ichiga soq qo'yapti. Bu boshqa list. Tushunarli bo'lyapti, bu boshqa list. Endi bizda bo'lishi mumkin bu narsani mana bunday qilib qo'ysak, bolalar. Tak. 0 dan bu yog'i, o'zi 0 dan bu yog'i emas, 2 dan bu yog'i desak 0, 1, 2. Nima qilar? PHP bilan Java chiqib beradi. Ya'ni bu degani 2 dan, 2-chi indeksidan keyingisi chiqib bersin. Agarda mana bu narsani bu yoqqa qo'yadigan bo'lsak 2 gacha chiqsin. Ya'ni 0, 1, 2. Python, JavaScript, PHP. Python, JavaScript. Lekin bizda 2 kirmaydi. Shu narsa ham eslaringizga chiqmas. Ikkinchisi gacha degan. Eslaringizda bo'lsa gacha deganimiz bor. Hop, bu yerda endi sizlar o'ylamanglar, faqatgina aynan bu indekslar bilan ishlashda string bo'lsa, ichidagi string bo'lsa bo'lar ekan deb o'ylamanglar. Hozir bu narsani men mana number ikkalasini ham olaman. Ikkalasini ham olamiz. Hozir bizga kerak bo'lib qolishi mumkin. Hozir chimayga qo'yib turaylik. Ham kerak emas. Hop. Main printga mana bu holatda chiqarib berishni so'rayman. Printga numbersni 0 1 dan bu yog'i. Ko'rdingizmi? Ya'ni ichida qanaqa number bo'ladimi, float bo'ladimi? Bu prosta list. Listni har bir elementi deb tasavvur qilinglar, ya'ni qiymati, element. Bu string bo'ladimi, float bo'ladimi, farqi yo'q. Bu ishlaydi. A boyagi faqatgina stringlarda ishlardi, string holatda bo'lgan. Buni number bo'ladimi, kerak bo'lsa mana bu sonlarga o'zgartirsak ham mana 2 3 4 degan narsa chiqish kerak. 2 3 4. Hop, savol bo'lsa qarab ko'raman. Savol bo'lsa berishingiz mumkin, yozib qo'ysalaringiz. Hammasi tushunarli, menimcha hech kimda savol yo'q ekan, davom ettiramiz. Sonlarimizda bo'ldi.
qanaqadir olaylik. Mana bu bilan mana buni yig'indisi kerak. Nima qilaman? Birinchi bilan plus o'za mana buni hozir type ini oladigan bo'lsak integer bo'lib ketardi, ishlaringizda bo'lsa. Bo'ldi, integer bilan integer qo'shish imkoni bor, to'g'rimi? Mana bu yerga men eng oxirgisi yoki mana bu 1 bilan 1 2 3 3 ni qo'yamiz. Mana 3. Natijamiz bizda 100. Ha, bu sonlar bo'lib turibdi-ku. Uzr, mana bu 2 bilan 4 ni qo'shib yubordi. Numbers ga o'tkazaylik. Numbers, numbers. Mana 130. Ya'ni xohlagan arifmetik amallarni bajarsak bo'ladi. Tushunarli bo'lsa yaxshi. Ko'paytirib, bo'lib, masalan, daraja hammasi integer bilan qanaqa amallar, arifmetik amallar bajarardik, nima qilardik o'z integer bilan? Ularni integer deb tasavvur qiling. Bo'ldi. Endi davom ettiramiz, bolalar. Qo'yishimiz mumkin, shunaqa metodimiz bor, ya'ni listlarni, metodlarni ko'rib chiqamiz. Qanaqa metodlari bor? Hop, men numbers ga kasblarga ham kelinglar. Birinchi mana bu program language ni bu ham mana shunda turib tursin. Mana nuqta append append qildim. Append metodi qo'shadi. Hozir qayerdan qo'shishini ko'rasizlar. C++. Endi menga natijani ko'rsat deyish mumkin. Print. Programming language. Natijamiz. Python, JavaScript, PHP, Java oxirida qo'shib qo'ydi. Ko'rdingizmi? Eng oxiridan qo'shib ketyapti. Appendni vazifasi shunaqa, append metodimiz. Masalan, sonlarga qo'shishimiz ham mumkin. Ya'ni sonlarga nima qo'shishimiz mumkin? 5-chi degan 5-chi va sonlarni chiqarib ber. Run qilamiz. Mana 5-chi qo'shildi. Xullas, number qo'shsak bo'ladi, son qo'shsak bo'ladi. Mana masalan, numbers ga ko'ramiz endi. 100 mi? Mana 100. Mana 100 sonini qo'shib qo'ydi. Ko'rdingizmi? Men natijaga numbers ni chiqarib ber dedim. Endi mana bu bo'sh listimizga ham xuddi shu append bilan joylab ketaveramiz. Davom ettiramiz. Ya'ni kasblar o'zi xato append. Appendga men masalan nima qo'yish mumkin? Dastur. Dasturchi. Kingimiz. Nima bo'lish mumkin? Marki marketolog copy copywriter. Natijaga men nimani chiqarishni hali so'raganim yo'q. Printga kasblarni chiqarib bersin. Mana kasblar. Mana natijamiz. Dasturchi, marketolog, copywriter. Ketma-ket qo'shib ketyapti. Append. Xohlasam son qo'shib ketaman, ya'ni integer qo'shish mumkin, float qo'shib ketishim mumkin, xohlasam string, mana string qo'shib ko'rdik. Ya'ni bu appendni, append metodini ichiga nima yozadigan bo'lsak, o'sha narsani qo'shib beradi. Okay, endi qaranglar. Mana bu yerga sartaroshni qo'shib qo'ydim. Va natijamiz sartarosh qo'shildi. Endi men shu yerdan sartaroshni o'chirmoqchiman. Mana qo'shilgan. Qanday o'chirishim mumkin?
Hani o'chirish metodi bor. Append qo'shadi. Kasblardan remove bor. Qaysi so'z bo'lsa, ya'ni qaysi ichidan tanlashim kerak? Sartaroshni o'chirib bersin va keyin print qilib bersin. Mana boshida sartarosh append qilib qo'shilganda, keyin remove qilib sartaroshni o'chirib tashladik. Bu yerda sizlar o'ylashingiz mumkin, oxiridanmi? Yo'q, qaysi so'z kerak bo'lsa marketologni ham o'chirishim mumkin. Mana run qilamiz. Marketolog copywriter shu yerda mana dasturchidan keyin marketolog o'chib ketdi. Endi o'ylab qarasak, o'chira ololdik. To'g'ri o'chira ololdik degan umiddaman. Endi keyingimiz bu hozir nom bilan o'chirdik. Ya'ni aynan to'g'ri o'shani ichidagi qiymatini topib, ya'ni o'zgaruvchi, o'zgaruvchi emas, qiymatga to'g'ridan-to'g'ri nomini o'chirtirdik. Endi biz index kalti bilan o'chirsak bo'ladi. Key bilan qanday qilib o'chira olamiz? Bu remove marketolog. Keyingi faqatgina bu birinchi del delete delete'ga kasblar qaysi index nechinchisi? Menga ketsin marketolog ketdimi? Keyin sartarosh 0 2 3 del kas del kasblar 3 yo'q deyaptimi? 3 bo'lmasa ekan da. Chunki o'chdi-da unda marketolog. Mana qaranglar, mana bu yerda ham bitta. Mana bu yerda ham bitta print bor. Remove bilan izlab marketologni o'chirdik. Mana yo'q bo'ldi. Keyin index cult bilan sartaroshni chopdik. Sartarosh kasbini chopdik. Ya'ni oxirgi ikkinchi indeksda indeksini topib. Tushunarli bo'lyapti-a? Bu del indeksi bilan remove nomini aniq berib o'chirishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, sizlarda savol tug'ilib qolishi mumkin. Siz aytdingiz, ya boya aytmabman, uzr. Bitta mana bu yerda 4.50 ga mana bu yerdami xohlagan joyda 50 yana takrorlanishi mumkin. Ya'ni bir xil narsa takrorlanishga haqqi yo'q degan narsa yo'q. Bir xil so'z ham yozishingiz mumkin, bir xil raqam ham. 100 marta takrorlanmaydi, million marta takrorlanmaydi, farqi yo'q, tushunarli-a? Demak, bizda million tasavvur qilaylik. Biz kasblarni nomma-nom qilyapmiz. Mana bundan yana bitta, ya'ni 200 marketolog qo'shib qo'ydim. Qani? Tasavvur qilinglar, hozir biz mana buni men anaqa qilib turaman. Kommentga oldim. Natijamiz dasturchi marketolog marketolog ikkita marketolog bor. Xohlasak mana bu marketologni joyini mana bu yerga qo'yamiz. Mana dasturchi marketolog operator marketolog. Xo'p. Endi men deyishlaringiz mumkin, hozir mana bu yerda remove qildim marketolog degan so'zni. Nima deb o'ylaysizlar, ikkalasi ham ketadimi? Yo'q, birinchi uchragan eng birinchisini, ya'ni qaysi biri birinchi uchrasa o'shani chopadi. Mana. Tak, mana bu delay ham ishlab ketdi-da hozir. Mana marketolog, mana bu yerdagi marketolog bor edi. Mana bu marketologni hop qo'ydi, ya'ni bu o'chdi. Bu esa endi indeks bilan ketyapti. Bu indeks bilan любой indeksdan o'qisak bo'laveradi. Bir savollarga qarab o'tamiz. Enter funksiyasini ham o'rgatamiz, o'rgatasmi? Xudo xolasa ko'rib o'tamiz albatta. Sekin-sekin ko'rib o'tamiz bolalar, shoshilmaymiz.
Mana ko'rdilaringizmi? Remove qilishni, o'chirishni ko'rdik. Nechta bo'lsa hammasidan olib tashlashimiz mumkin ekan. Keyingimiz bor, qanaqa narsa bor? Olib qo'yadi. Olib qo'yish emas, deb mana qilaylik. Xuddi remove ga o'xshagan, faqat remove dan farq qiladigan joyi bor. Qaranglar. Remove emas, delga o'xshagan deylik. Xo'p, mana bularning hammasi hozir o'zi bizda natijamiz nima turibdi? Mana buni o'chirib tashlasak, delni tushungan bo'lsangiz, qani? Dasturchi, kooperator, marketolog, sartarosh. Xo'p. Kasblar. Kasblardan biz pop metodi bor. İkincisi. Endi yana bitta print. Hop, qaraylar, dasturchi, copywriter, marketolog. E yana dasturchi, sartarosh. Hop. Mana bu marketologni o'chirdi. İkinci indeksdagi. Xo'p, delga o'xshagan bu ikinci indeksdagi mana 0 1 2 dagi marketologni mana natijada o'chirib berdi. Xo'p, o'chirib beribdi. Bu bilan buni nima farqi bor? Qaranglar, masalan, men mana bu yerga kasb barobar qilsam, kasb barobar qilsam va mana bu o'zi mana P'ni noto'g'ri qilibmiz. O'z boshida ketdi, bu yerda ko'p ishlatibdi. Aybga buyurmaysizlar endi. Kasb print kasb hozir o'zi chalkashib ketdi deysizlar. Mana bu qaranglar, mana kasbni ya'ni remove qildik. Mana shu narsani bitta o'zgaruvchiga olmoqchiman, qanaqadir olinarmikan deb bir qildim. Nan beryapti. Ya'ni men kasbni o'zini bersam bo'shliqda bo'sh. O'zi type of qiladigan bo'lsak nima bu? Nan type. Hop. Nale biz remove qildik. O'sha narsani bitta o'zgaruvchi solmoqchi bo'ldim, o'xshamadi. Endi men mana shu narsani kasbga solib ko'rdim. Bu solinmadi, pop qilib ko'rdim. Mana shu narsani endi buni o'chiramiz. Mana bu yerda print printdan bizga yo'q. Biz shunaqa sosagan bo'lardi, mayli. Biz tushuntirayotgan narsamiz boshqa edi. Print kasblar. Print kasb. Bundan kanonni chopdi bolalar, copywriterni chopdi. Mana bu yerda ham mana qilib qo'yaylik, mana kasblarni. Qaranglar, boshida mana marketolog copywriter bordi. Copywriterni o'chirdi, pop qildik, ya'ni oldik. Keyin mana o'sha ushlab remove ga o'xshaganmikan, bu ham nan bo'larmikan, bitta o'zgaruvchiga solmaymi? Operatorni bitta ya'ni kasb o'zgaruvchisiga solib qo'ydi. Hop, tushunarlimi sizlarga bolalar? Hammasi. Endi qaranglar. Hozir popda yana bitta xususiyati bor edi. Popga biz umuman masalan indeks bermasak ham oxirdagini chopib ham yuboraverardi bu. Mana. Popga hech narsa bermadik. Oxiridagi mana sartarosh chopdi va kasb degan o'zgaruvchiga solib ham qo'ydi. Xo'p, savollarga qaraymiz. Savol bo'lsa javob berishga tayyorman.
Bugungi mavzuimiz shulardan iborat edi. Bu shu mavzu list bo'yicha edi. Xudo xolasa vazifani ham tashlab berib yuboraman. Savol bo'lsa bersalaringiz, javob berib o'tib ketaman. Vazifa ham xuddi mana shu o'tilgan mavzular bo'yicha. Hali bu list tugagan emas, hali list davom ettiramiz. Hali forlar bilan chaqirib, shunga o'xshagan narsalar bor. Ularni ham ko'rib o'tamiz. Xo'p, demak, kichkimda savol yo'q ekan bolalar. Sog' bo'linglar, charchamanglar. O'rtadagi noqulaylik uchun uzr. Agar imkon bo'lsa, kesib tashayman. Imkon, ya'ni YouTube o'zida kesish iloji bo'lsa, kesib tashashga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Guruhga vazifa tashlab beraman.